Qaynisilarim menga make-up qilishdi. Hammaga assalomu alaykum. Make-up qilishdan oldin avvalambor yuzimni pomadada ikkiga bo'lib oldim. Bitta tarafni katta qaynisinim bo'yantirdilar, ikkinchi tarafni esa kichkina qaynisinim. Tayyor bo'lsanglar, biz make-upimizni boshladik. Bo'yantirish maniki emas. Kelmagandir. Qilmagan joylari. Ishlatmaganman. Man ishlatmagan, ishlatmagan. Kontur qanaqa qiladi? Qatiga qiladi. Mamatiga qiladi. Помогу вам. Urayotgandek. Alamiz osma. Yo'q. Qanaqa bosadi? В жизни bo'yanganmiz o'zi, opa. Man mana kechagina bo'yandim. Потом, voy bolacha. Bilmayman, kontur qilish. Kontur emas. Kontur bu. Kontur Konsiler. Ha, konsiler. Qimillamang. To'g'ri, o'sha qilish kerak, opam kallam ishlaydi. Nima keyingisi misoli? Kontur qilmaysizmi? Kontur qildik-ku hozir. Bu kontur emas, konsiler. Боже мой. Kontur nima degani? Agar qilib o'qib qo'ysam, aytmadim emas. Qilib qo'ysangiz, keyin xafa bo'lib o'tirmangda. Va obunachilaringizga ko'proq ishonalik yo'q dedi. Nidomdan kallangizni ushlab turing. Pudrami? Kontur. Боже мой. Og'zimga qilib qo'ydim siz. Yo'q, semiz emassiz. U semiz demaganman. Просто xullas bo'ldi, gapirmayman. Hamda qiladimi? Bu nima? Bu qatiga. Men buni qilaman, maylimi? Kiprik qilsam, maylimi? Ber, kiprikni. Kiprik bilan qilinadimi yo konturmi? Kontur. Farqi yo'q. Ey, bu Vaqting artishim kerak. Nima qilib? Men buni kiprik aya. Kiprik emas, bu tush. Ну ладно. Kosmetik qo'yaman. Opa. Nima uchib yuribdi haqiqatda? Vau, шикарно. Qora to'yga qiladigan makiyaj. Sola, нифига себе, qanaqa rang qo'shsam. Nima qilyaptiman? Боже мой. Quchoqlab qolmagan. Ko'rdingmi? Yaxshi ko'rdim. Marga zo'r bo'lyapti sama. Men ham xuddi shu rang qilib men qilasan. Я не хочу делать тени. Bu yoq deydi-yu, yelkam. Bilmayman. Aytdim, kontur qilsangiz, manda kim? Nima degani konturing? Degani mana shunaqa qanaqa qilding, qilolmayman. Yo'q, shunaqa mana bunaqa qilganki, qarang. Mana bunaqa qilganki, qarang. Mayli, ko'raman o'zim. Qarang. Продолжаем. Ko'zingizni oching. Qarang, menga qarang, menga qarang. Bundoq qiling. Bundoq qiling. Kiprikni. Yo'q, real Shundoq urganday tursa. bo'lib qolganman, bilasizmi? Urgan shunaqa rang turibdi. Bitmi? Sizga специально удачный tarafimni berdim. O'zingizni oching. Yoping, yoping. Ko'zingizni tiqib oling o'sha. Opa, bilmayman. Qo'llarimni o'ynatib, bundoq bundoq qildim, bo'ldi. Laysa точно alamlarini otdilamanda. Bu soladan qo'rqyapman. To'g'ri qil, odamcha. Bu kasb qiyin kasb. Laysa bo'pti. Ishda va boshqa joylaringiz faqat ko'zi bo'lib tirik qolsin. Mana bu yerda gap yo'q lekin. Kontent uchun faqat rozi bo'ldi shu narsaga. Chiqaza oladi birinchi pomadadan. Usoman, chetimga o'tib ketyapsan. Nima qilyapsiz? Yana nima qilmadim uni? 10 sekund. Cho'pchaytiring, nimadir qiling, so'ramayman. Bo'pti. Shoshan nimada pomadalarni yedirding? Chizig'ingga o't. Всё, время. Mana makiyajni ham qaynisilarim tugatishdi. Kelinglar ko'ramiz. Bu tarafni katta qaynisinim qildilar. Bunisini esa kichkina qaynisinim qildilar. Qaysi taraf sizlarga ko'proq yoqdi? Men esa farqini umuman sezmadim. Ikki tarafi ham bir xil. На этом у нас всё. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmang.